Assalomu alaykum. Tajdidlik Ahmadjon xabarlaringizdan. Sizlar har doimgidek Ahmadjon. Bugun 4-dekabr 2023-yil. Bu kabi tonlar aslida Kerala akani xonadonidan bugun yangi ishlar uchun kapitallar endi uni oqlari bor, hammasi uchadigan narsalar. Uchganda ham o'ynab yuradigan narsalar. Kattalari uchirilgan, hammasi mana qizil jonalar, lekin uchirsalar uchirilaveradi. Kattalari ishonchli, garantiyali uchgan narsalar. Buni prostaga aytib o'tyapman. Sotuvda yo'q hozir. Endi qachon sotuvga chiqariladi? Ungacha hozircha ko'paytirilmoqda. Sotuvchilarga ketib, sotuvchilari endi ikkitasini o'z tashqariga chiqardi uchirgani. O'zi ko'ra uchiradi, ko'radi. Keyin misol uchun birov kimnigadir anaqa kerak bo'lsa, uchiraman desa, shular bolasi uchiradi. Chunki uni bitta bolasini uchirsa, demak qolganlar ham. Keyin hali o'zi ishonch anaqa kofil qilib olish kerakda. Chunki haligi baribir o'zi bilmasa boshqa narsa taklif qilsa ham bo'lmaydi. O'shaning uchun hozir ikkitasini chiqaribdi tashqariga. Tashqarida ham kattalar bor, o'shlar qo'shib uchiradigan. O'z fikrlar kommentariyga yozib qo'yinglar. Telegramdan kanal ochdim. Ahmadjon deb bilmaganlar bo'lsa, odamimiz bor, obunachilar bor shunda. Sizlar obunalar. Telegramdan satila chiqadi Ahmadjon deb. Chiqmasa chiqmas deb kommentariyga yozib qo'yinglar. Kommentariyga ssilkasini ham qo'yib qo'yaman. Oqlar qalay ekan. Oqlar to'g'ri oqlar, o'nlar qarab turishdan hammasi o'ziga yarashib turgan oqlar. Toza anjonlar. Endi qo'ldan kelgancha aytib o'tamiz. Lekin oldin to'g'risi men ham o'zim bilaman, bunaqa katta-katta uchmaydi deb o'ylardim. To'g'risi hali nima deydi? Uchmaydigani ham bordi. Lekin bular uchadi. Hozir bitta akamiz Namangandan, Elyor aka, bulardan olgan bolalarini 3-4 oy bo'lib qoldi. Xullas kattalar uchyapti, endi o'nga kiryapti. Mashinada bolalari, buni jonalar yuribdi yoshlarda, akasi, ukasi. Lekin uchyapti kattalar. Shunaqa. Yirik narsalar. Ko'pchilik aytadi, katta-kattalar uchmaydi deydi. Yana kimdir aytadi, Farg'onadan buni o'qib oladigan obunachi akalarimiz bor. O'shalar aytadi, Andijon kaptalini uchirolmayapman deydi. To'g'ri, endi hammasi ham uchirmaydi. Chunki hammasi ham nima kaptalar ham bo'lsa, bunaqa uchadigan kaptalar qimmat bo'lmaydi. Hammasi bozordan olib boradi. O'shaning evaziga qanday xona bo'lish kerakmi yoki tarbiyalash kerakmi, to'g'risi unga meni aqlim yetmaydi. O'shaning uchun baribir zotda bo'lish kerak shekilli. Zotda bo'lsa yaxshi uchadi, baribir zot bo'lish kerak. Chunki bozordan to'g'ri olib kelgan kaptarni olib, mana misol uchun endi otinasi uchmagan, umuman uchmagan bo'lsa, olib kelib bolasini olib uchirsangiz uchmashi mumkin. Lekin mana bu kaptarlar kimdir ketib qolsa, yaqinda ham bitta kaptar ketib qoldi. 2 oy, 3 oy bo'lib qoldi, bitta kaptar ketib qoldi. Umuman uchmagan kaptar edi. Xullas o'rta holda ketib qoldi, olta bo'lmadi. Katta narsa edi o'tak. Uni katta narlar yutdi, ashlar bilan teng narsa edi.